Bitburner obuna bo'lish formasini yaratishni ko'rib chiqamiz. Qanaqa narsa bo'ladi va nega kerak? Demak, mana pochtani kirting va obuna bo'ling deyapti. Xuddi biz ham mana shunaqa forma yaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu bizning o'quvchilarimiz bilan, sayt o'quvchilarimiz bilan aloqaga chiqishning bir yo'li. Shu orqali biz pochta to'playmiz o'zimiz. Shu orqali email marketingni boshqaramiz. Saytimizga obuna bo'lishni o'quvchilarimizdan so'ray olamiz. Keyinchalik biz yangi maqolalar yozganimizda ularga maqolalarimiz borib turadi. Anonimi borib turadi. Shu orqali keyin yana saytimizga tashrif buyurishadi. Bu albatta rivojlantirishning, saytni rivojlantirishning katta qismi. Bu eng kerakli narsa. Bitburner orqali mana shuni amalga oshiramiz. Ya'ni biz kim obuna bo'ladigan bo'lsa, bizni pochtamizga ham xabar borib turadi. Keyin ularning pochtasiga narsa yuborishimiz mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan narsa endi albatta bu ko'rinishda bo'lmaydi. Buni siz keyinchalik o'zgartirasiz. Saytimizning mana shu yuqori qismida uni joylashtiramiz. Bu uchun Bitburner Google.com saytiga kiramiz. Bu yerda Bitburner yozishimiz kerak. Bizdan pochta adresimizni ko'rsatishni so'raydi. Endi bu sahifada o'zimizning saytimiz urilasi va undan keyin feed so'zini qo'shib kiritamiz. Ya'ni mana bunaqa narsani. Google.ru/feed Biz mana shu narsani kiritishimizga to'g'ri keladi. Mana shu silkani. Allaqachon bu yerda kiritib qo'ydim. Endi next tugmasini bosaman. Demak, bu yerda feed sarlavhasi ingliz onlayn maktab feed address. Bu yerda this address above is where people can find your new feed. Sizni yangi feedingizni topadigan joy deyapti. Mana shu shunga qarab bu narsa yozib qo'yamiz. Feed address ingliz onlayn maktab. Demak, congrats, your feed burner feed is now live. Tabriklaymiz, Bitburner allaqachon tayyor deyapti. Endi skip directly to feed management. Managementga boramiz. Mana buni bosib, managementga kiramiz. Bu yerdan biz asosiysi bizga kod beriladi. O'sha boshqaruv panelimizga borib o'rnatib qo'yamiz o'sha kodni. Publicize. Bundan email subscription, ya'ni obuna bo'lish. Aktivate qilishimiz kerak buni. Aktivatsiya servis aktivatsiya qilinmagan hali. Biz o'zimiz uchun aktivatsiya qilib olishimiz kerak. Subscription management bu bizga eng kerakli bo'lim. Bunda biz mana bu kodni olib o'z admin panelimiz widgetiga o'rnatamiz. Undan oldin mana shu yerda o'zgartirishimiz kerak bo'lgan narsalar ham bor. Eng pastda ko'rishimiz mumkin. Bu yerda aytayaptiki, agar kimdir obunani to'xtatib qo'ysa, o'shani menga pochtamga bildirib qo'y deyapti. Bu yerda esa obunachilar haqida ma'lumotni ko'rishimiz mumkin. Nechta obunachimiz bor, boshqa shularni ko'rishimiz mumkin. Va keyin oxirida o'zgartirishni kiritib olganimizdan keyin bu yerga save tugmasini bosishimizga to'g'ri keladi. Subscription management dedi. Hozir bunga yana qaytib kelamiz. Undan oldin communication preference'ni ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Communication preferences bo'limida biz aloqa uchun kerakli narsalarni sozlashimizga to'g'ri keladi. Masalan, bu yerda confirmation email body bu tasdiqlash pochta qismi deyapti. Bunda obuna bo'lgan insonga tasdiqlash uchun silka boradi. O'sha silkani bosib tasdiqlab qo'yish kerak. Ya'ni obunani so'ragani, obuna bo'lishini u so'raganini bildirishi uchun mana shu forma orqali qilinadi, lekin bunda bitta joyga ehtiyot bo'lishimiz kerak bo'ladi. Mana shu confirm linkni biz o'chirmaymiz, qolgan barchasini o'chiramiz. Ya'ni to'g'ri o'chirib o'zimiznikini yozishimiz kerak bo'ladi, tushunarli qilib. Buni hozir nima deyotganini Google Translatordan tarjima qilib olamiz.
Copy. Agar Google Translator tarjima yaxshi qilmasa, bu yerda tarjima qilingan tayyor tekst bor. Asosiysi bizni o'quvchimiz bilishi kerak bo'ladi. Ingliz tilidan o'zbek tiliga. Hello. Endi ikkinchi qismini ham o'tkazamiz. Mana shunday qilib tarjima qilishimiz mumkin. Menda bu narsa tarjima qilib qo'yilgan. Bu birinchi qismi. Eng asosiysi mana shu confirm linkni o'chirmasligimiz kerak bo'ladi. Endi pastki qismini joylashtiramiz. Pastki qismi. Faqat mana shunga tegmasak bo'ldi. O'zgartirishni kiritib bo'lganimizdan keyin save ni bosib saqlab qo'yamiz. Bo'ldi va bu yerda mana bu pochtamiz bizni o'sha javob qaytarish atvet pochtasi bo'ladi. Kim mana shu pochtani qo'ysangiz, shunga javob qaytarishlari mumkin. Ya'ni yangilik uni pochtasiga boradi, siz yozgan yangilik, saytingizda qilgan yangiligingiz va u mana shu pochtaga javob qaytarish mumkin. Yo'qsa buni o'zgartirib qo'yishingiz ham mumkin. Agar siz boshqa pochta orqali bog'lamoqchi bo'lsangiz, pochtangizni o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Undan keyin email branding. Email brandingda sarlavhani o'zgartirib qo'yishingiz mumkin, pochta sarlavhasini, logo qo'yishingiz mumkin va keyin font, ya'ni shrift uchun, shrift ko'rinishi, o'lchami uchun sozlamalar qilishingiz mumkin, mana bu yerda rangini o'zgartirishingiz mumkin va hokazo. Delivery options. Bu yerda vaqtni to'g'rilaymiz, select time zona, vaqt zonasini tanlayapti. Bu ko'proq sizning o'quvchilaringiz qayerdan shunga bog'lab o'sha vaqtni tanlay olasiz. Schedule email delivery. Bu mana shu vaqt oralig'ida pochtalar yetkazib beriladi, deyapti bu yerda. O'zgarishlar saqlash uchun, yangilanishlar saqlash uchun biz save'ni bosamiz keyin oxirida. Endi subscription managementga qaytamiz. Bu yerda eng kerakli narsa mana shu forma. Bu ingliz tilida bo'ladi. Oldindan mana ko'radigan bo'lsak, mana shunaqa narsamiz ingliz tilida bo'ladi. Buni o'zgartirishimiz uchun biz rus tilida qo'yishimiz mumkin. Yoki mana bu narsamiz. Mana shu narsa ingliz tilida bo'ladi. Biz buni rus tilida qilishimiz mumkin yoki boshqa tillarda qilishimiz mumkin. Mana shu tillardan birontasini tanlaymiz. Masalan, rus tilini tanlaydigan bo'lsam, o'zgardi, kodda hozir biroz o'zgarish bo'ldi. Endi ingliz tilini tanlayman. Bu yerda pastda obunalar to'xtatilganda bizga xabar boradi. Bu yerdan obunachilar sonini ko'rib borishimiz mumkin. Endi save ni bosamiz. Qilgan o'zgarishimizni saqlab qo'yamiz. Ya'ni endi xuddi shu formani kopiya qilib olamiz. Control A ni bosadigan bo'lsak, hammasini belgilab oladi. Kopiya ni bosamiz va admin panelimizga boramiz. Admin panelimizga boramiz. Bu yerdan tashqi ko'rinish va widgetlarga kiramiz. Bu yerda main sidebar bor. Ya'ni biz mana bu yerga qo'ymoqchimiz, bu sidebar deb hisoblanadi. Mana shu yerga joylashtiramiz sidebarga. Bu uchun oddiy matndan foydalanamiz. Bunga biz kod kiritamiz, eng boshida qo'yamiz, bo'limlardan ham yuqorida qo'yamiz buni. Ikkita modul bor, visual, text, tekstga qo'yamiz va hozirgi kopiya qilib olgan kodimizni barchasini o'tkazamiz. Bu yerda sarlavha qo'yamiz. Obuna bo'lish. Deb qo'yamiz. Buni ko'rinishi qanday bo'ladi? Vizualga o'tsak ko'ramiz. Enter your email address. Bu yerda 3 ta tushunarsiz narsa bor. Shularni o'zgartirib chiqishimiz kerak. Birinchisi bu, ikkinchisi mana bu subscribe delivered by FeedBurner. Buni keragi yo'q, buni o'chiramiz. Ikkalasini esa o'zbek tiliga tarjima qilib, tushunarli qilib qo'yamiz. Umuman o'z xohlagan tilimizga tarjima qilib qo'yamiz. Birinchisi enter your email address. Elektron pochtangizni kiriting. Pochta manzilingizni kiriting. Kiriting. Undan keyingisi subscribe. Subscribe degani obuna bo'ling degani. Obuna bo'ling.
undan keyingisi mana shuni hammasini o'chirib yuboramiz. Eng oxirgi kodni. Forumdan oldingi kodni barchasini o'chirib yuboramiz. Endi vizualga o'tadigan bo'lsak, ko'rinishi mana. Endi tushunarliroq bo'ldi, buni saqlab qo'yamiz. Saytimizga o'tib uni ko'radigan bo'lsak, elektron pochta manzilingizni kiriting. Obuna bo'ling. Formamiz tayyor bo'ldi. Demak, mana shu orqali biz pochtalar yig'ib boramiz va keyin qilgan saytimizda yangi chiqaradigan maqolalarimiz mana shu pochtalarga avtomatik tarzda boradi. Sinab ko'ramiz endi, masalan, obuna bo'ling, pochtamizni kiritamiz. Captchani to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Mana hozir ingliz tilini tanlaganim uchun mana bu yerda inglizcha chiqyapti. Agar rus tilini tanlaganda rus tilida chiqardi. Complete subscription request. Close window. Bo'ldi, endi o'sha pochtamizga boramiz. Biz hozir yozgan xatimiz o'zbek tiliga tarjima qilgan joyimiz, endi tushunarliroq menimcha. Salom. Mana bu yerda esa tasdiqlash uchun silka kelyapti. Agar yuqoridagi havolani bosiladigan bo'lmasa yoki brauzeringiz ochmasa, uni ko'chirib veb brauzeringiz urili bariga o'tkazing, ya'ni mana bu yerga qo'ying deyapti. Bu yerga qo'yib boshqatdan qiling deyapti. Shuni bosamiz, menimcha ochiladi va confirm, ya'ni tasdiqlandi. Mana shu tarzda ishlaydi. Demak, saytimizning yon panelida FitBurner obuna bo'lish maydon tunchasini formasini joylashtirdik. Endi buni telefonda ko'rinishi, mobil versiyalarini ham ko'rishimiz mumkin. Qanday ko'rinishda bo'ladi bu? Bu uchun tashqi ko'rinish va moslashtirishga kiramiz. Biz ko'rayotganimiz kompyuter versiyasi. Bu kompyuterda mana shunday ko'rinadi. Chiroyli ko'rinadi, mana shunaqa. Endi mana bu yerdan boshqaramiz. Kompyuter, bu esa planshet. Menyular mana bu yerdan ko'riladi. Obuna bo'lish u pastga tushib ketarkan maqolalardan pastga tushib ketadi obuna bo'lish formasi. Telefonda ham xuddi shunaqa. Menyular bu yerdan ko'riladi. Obuna bo'lish eng pastga tushib ketadi. Demak, saytimizga obuna bo'lish uchun formani ham FitBurner formasini qanday o'tkazish kerakligini ko'rib oldik. Hozircha mana shular bilan cheklanamiz.